Dzień dobry moi drodzy, с вами я nadaida makamova assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan Nadejda mahkamova va bugungi o'n ikkinchi darsimizga xush kelibsiz bugun biz gumon olmoshlari haqida gaplashamiz demak gumon olmoshlari sh va kolvek tugalishlari bilan shakllanadi sh bu uh, nimadir kimdir qanaqa qilib qanaqadir qaysidir shu so'zlarning oxiridagi dir yoki kolvek kolvek bu bo'lsa ham nima bo'lsa ham kim bo'lsa ham qanaqa bo'lsa ham qayerda bo'lsa ham va hokazo keling gumon olmoshlarimizni ko'rib takrorlab ko'ramiz tosh ktosh yakish gjesh kedish skonch yakosh demak tosh bu nimadir ktosh kimdir yakish qanaqadir qaysidir gjesh qayerdadir kedish qachondir skonch qayerdandir va yakosh qandaydir demak gjesh va skonch bir biriga o'xshaydi lekin ular farq qilinadi gjesh bu qayerdadir vaskonch qayerdandir hamda yakish qanaqadir va yakosh qanday qilib bo'lsa ham yoki qandaydir hamda yakish qaysidir va yakosh qandaydir demak bu harakatlarni bildiradigan olmosh demak sokolvek ktokolvek, kolvek kolvek gje kolvek kede kolvek skont kolvek yak kolvek olmoshlari ushbu olmoshlar kolvek tugalishi bilan shakllangan demak nima bo'lsa ham qayerda bo'lsa ham um, kim bo'lsa ham ktokolwiek, kim bo'lsa ham yaki kolvek qanday qaysi bo'lsa ham kiedykolwiek, kolvek qachon bo'lsa ham skont kolvek qayerdandir bo'lsa ham yak kolvek qanday bo'lsa ham demak yaki kolvek suzi va yak kolvek so'zlari demak yaki kolvek va yak kolvek olmoshlari ular ham farq qilinadi faqat ikkita k o'rtasida e, i turgan so'z yaki kolvek qanaqadir demak bu ot otni bildiruvchi olmosh qanaqadir masalan uh, ko'ylak yoki yaka kolvek sukenka sukenka uh, ayol jinsiga tegishli bo'lgani uchun ikkita k orasida a yoziladi yaka kolvek yaki kolvek samoхud yaki kolvek samoхуд demak ikkita k orasida i yoziladi sababi samoхud so'zi erkak jinsiga tegishli yako kolvek jetsko qanaqadir qaysi bo'lsa ham qaysi bo'lsa ham qanday bola bo'lsa ham jetsko uh, neytral noaniq olmoshi bo'lsa ikkita kni orasida o bo'ladi yakokolvek yakkolvek esa qanday bo'lsa ham qanday usuli bo'lsa ham ma'nosini bildiradi demak bu otlarga nisbatan emas harakatga nisbatan olmosh belgilanadi yakkolvek bu yerda ikkita kni o'rtasida hech qanaqa harif turmaydi keling endi uh, misollarda tekshirib ko'ramiz nimadir yuz berdimi nimadir bo'ldimi demak tsosh bu nimadir kitosh kimdir mening kitobimni oldi demak biz kimligini bilmaymiz va bilishni xohlaymiz kim olganini k <Nazzev> samochód. Yes samochód. tashqarida qandaydir mashina bor bilmaymiz qandayligini qanaqaligini lekin qanaqadir mashina bor balki rangini bilarmiz lekin kimniligini bilmaymiz va albatta qanaqadir deb aytishimiz -ah mumkin yak -oh yakish самохud e'tibor bering yakish shdan oldin i turibdi chunki samoxud -oh bu erkak jinsiga tegishli otdir powinniśmy Powinniśmy gdzieś gdzieś się się spotkać. spotkać. demak biz qayerdadir uchrashishimiz kerak qayerdadir uchrashishimiz shart Gdzieś bu qayerdadir bilmaymiz qayerda lekin bilishni xohlardik qayerdaligini chunki biz o'sha yerda uchrashamiz Kiedyś. qachondir noma'lum vaqt orasida е balki ertaga balki uh, indinga balki bir haftadan keyin lekin qachondir sizga telefon qilaman men sizga qachondir qo'ng'iroq qilaman demak qachondir bu kedish знамчи сож знамчи demak men sizni qayerdandir bilaman sizni qayerdadir ko'rganman va hozir sizni tanib qoldim bilmayman qayerda ko'rganman bilishni xohlardim skonh qayerdandir yako что направие яко что направе buni qandaydir tuzatamanda qanday bo'lsa ham baribir tuzataman, bar -bar tuzataman. yakosh demak shidan oldinki harif o'zgarmaydi chunki yakoshni uh, ma'nosi ham savoli ham boshqa yakish boshqa savolga javob berardi esingizda bo'lsa qanaqa hmm? yakosh esa qanday qilib qandaydir yakosh hech ham ularni chalkashtirib olmang chunki gap tuzilayotganda shdan oldingi bitta harif so'zni olmoshni ma'nosini butunlay o'zgartirishi mumkin bu ibora nima bo'lsa ham sen nimani xohlasang ham degan ma'noni bildiradi masalan vesh sokolvek hutash nimani xohlasang ham olaver yoki kup sokolvek xitash kup sokolvek hutash nimani xohlasang sotib ol odday sokolvek huash nimani xohlasang beraver sokolvek nima bo'lsa ham hitash esa xohlasang nimani xohlasang ham кто кол век чипомогдоры кто ковекпомог jest dobry. kim sizga yordam bergan bo'lsa ham yaxshi odam ekan кто uh, кол kim bo'lsa ham biz kimligini bilmaymiz uh, bilishni albatta biz kimligini bilmaymiz кто колвек ктощ bo'lganda kimdir bo'lardi т колвек bo'lganda esa kim bo'lsa ham ma'nosi ikkalasi bir biriga o'xshash lekin farq qiladi bu uh, farqni siz sezishingiz kerak kontekstdan vesh yaki kolvek smak lodov vesh kolvek smak lodov muzqaymoqning har qanday tamini olavering sotib olavering balki yaki kolvek oldinda aytib o'tganimdek ikkita kni orasida i turgani sabab smak bu tam degan tarjimaga ega demak smak so'zi erkak jinsida turgani uchun biz yaki kolvek ikkita kni orasida i ishlatamiz gde kolve yetesh pshidom qayerda bo'lsangiz ham men kelaman yoki qayerda bo'lmasangiz ham men kelaman bizga farqi yo'q qayerda bo'lsangiz biz baribir kelamiz mehmonga jesteś. Możemy Możemy się się spotkać, spotkać, kiedykolwiek kiedykolwiek chcesz. chcesz. Bu. siz istagan vaqtingizda uchrashimiz mumkin kedish esingizda bo'lsa qachondir endi qachondir ko'rishamiz deganingizda siz ko'rishish niyatingiz yo'qday tuyulish mumkin lekin kedi kolvek degan uh, so'zna ishlatsangiz kedi kolvek bu siz albatta u um, odam bilan uchrashasiz faqat u sizga vaqtini aytish kerak qachon bo'lsa ham sen bilan uchrashaman qachon bo'lsa ham siz bilan uchrashaman va hokazo skont kolvek tomash ne muv mami skont kolvek tomash ne muve mami skont kolvek bu qayerdan Uh, bo'lsa ham qayerdan olgan bo'lsangiz ham skont kolvek masalan uh, skont kolvek tы bo'lsa qayerdan bo'lsangiz ham kupno kupno tego domu, to strata by na to nie kupno tego domu domu to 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 strata strata na пнутог dоковек na to не с demak bu uyni sotib olish qanday qaramang pulni behuda sarflashdir yakkolvek qanday qaramang qanday bo'lsa ham ma'nosiga ega yakkolvek so'zida ikkita kni orasida uh, hech qanday uh, harf yo'q demak bu qanday bo'lsa ham degan ma'noga ega yakkolvek chiyish chiyash chiyesh kimningdir kimnikidir chiyish bu erkak jinsli olmosh chiyash ayol jinslik olmosh chiyesh bu noma'lum neytral jinslik olmosh demak chiyesh jetkopah kimningdir chaqalog'i yig'layapti jetsko so'zi neytral bo'lgani uchun chiyesh olmoshini ishlatamiz kimningdir hech kim bilmaydi kimniki lekin o'sha bola bor Uniwersalne zaimki nieokreślone. Demek umumi no anek olmoślar. Każdy harber, harberemis, wszystko, hamma wszyscy harkiem hamma, hamma odamlar, wa wsiędzie Hamma dziojda, har Każdy wszystko, wszyscy wszędzie. Diemajki, solar. каждый и ве sorобич каждый из robić. har birimiz nima qilishni bilamiz каждый ина bu yerda каждый дан keyin нас qo'shsangiz har birimiz bizdan uh, bizdan chiqyapti shu gap demak каждый ве robić bo'lganda hamma yoki har bir inson bo'lardi ma'lum bir odamlarni guruhida emas lekin hamma joyda Uniwersalne mnogie i gabulardy. Z nas ból każdy z nas był harbremis. By har Każdy z nas wie, co robić. Wszystko będzie dobrze. Hammasy, jak się bolady. Dziemy, wszystko bu hammasy. Wszystko będzie dobrze. Bu i borany i slab koling, dzięki i boro Wszyscy byli bardzo miły. Wszyscy byli bardzo miły. demak hamma juda yoqimli edi hamma juda yaxshi edi. edishe bu hamma e'tibor bergan bo'lsangiz men sizga salom berganimda jin berganimdadeyman demak hammaga salom degani. deganis bu hamma shenji yest McDonald's. shen yest McDonald's. Uh, hamma joyda McDonald's bor endi uh, o'zbekistonda yo'g'u lekin butun dunyoda hamma joyda degan uh, so'zni oldim chunki rostdan ham makdonaldslar juda ko'p polyaklar makdonaldsni mak deydi va menga mcdonalds yoqadi desa mam smakana maka, maka deyishadi agar siz qachondir makdonaldsga borsangiz siz aytishingiz mumkin polshada mam smakanamaka mam bugungi darsda de yakunlasak ham bo'ladi Hamaga katta rachmat. Kandaj olmoślarny czyn dęgis, czyn ma dęgis, albatta komentarii da koldering wa kielasy darslar da korzykuncia. Dziękuję wszystkim bardzo i widzenia Do zobaczenia w następnych lekcjach. Pa, pa.